Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaha kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib turganingizdek baqlajonli salat tayyorlaymiz. Ishimizni to'rdona kattaroq baqlajonlarni to'rab olishdan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek baqlajonlarni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Baqlajonlarni tanlaganda urug'i yog'ligiga e'tibor beringlar. Shunda salat juda ham mazaliroq chiqadi. Mana to'g'rab ham oldik. Endi to'g'ralgan baqlajonni idishga solib, 1 choy qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Ezib-ezib aralashtirish kerak, suv chiqquncha. Keyin 15-20 minutga chekaga olib qo'yamiz. Bir dona qizil bulg'or qalampirini uzunchoq somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Tovaga ozgina yog' qo'yib, to'g'ragan qizil bulg'or qalampirini solib qovurib olamiz. Ko'p qovurib yormanglar. Yarim tayyor holatga kelguncha qovursa yetarli bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi. Ko'rib turganingizdek ko'p qovurmadim. Endi baqlajonlarni yaxshilab siqib, suvdan ajratib olamiz. Yaxshilab siqish kerak, chunki qovurganda dona-dona bo'lib chiroyli chiqadi. Yaxshi qovuriladi. Voyaga yog'imizga baqlajonlarni solib, pishgancha qovurib olamiz. Qovurayotganda tez-tez aralashtirib turinglar. Tagiga olib ketishi mumkin. Qizarib chiqquncha qovurib olamiz. Keyin bodring, pomidor va ko'katlarni to'g'rab olamiz. 2 dona bodringni somoncha shaklida ingichkaroq qilib to'g'rab olamiz. Dona pomidorni to'g'rashni boshlaymiz. Pomidor to'g'rashdan oldin uni bo'laklarga bo'lib, o'rtadagi suvli joyini bir idishga olib olamiz. Chunki salat ta'mini buzib qo'yishi mumkin, suvi ko'payib ketsa. Shuning uchun suvli joyini ovqatga ishlatib olasizlar, olib qo'yinglar. Qatim joyini uzunchoq somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Buni ham idishimizga solamiz. Keyin ko'katni o'rnimiz. Ko'katlardan men ukrop ishlatdim. Ukropni ham naqa mayda qilib yormanglar, o'rtacha to'g'rab olamiz. 3 dona sarimsoq. Uni ham mayda-mayda qilib to'g'ra olamiz. Keyin kattaroq idishga hamma masalliqlarimizni solamiz. Tabga ko'ra tuz va ziravorlardan solib, yaxshilab asta-sekinlik bilan aralashtiramiz. Salatimiz tayyor bo'lib qoldi. Ko'rib turganingizdek, chiroyli likopchalarga solib bemalol mehmonlarga yoki oila a'zolarimizga tortib qilsak bo'ladi. Juda ham mazali, foydali, xushxo'r salat bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring. Hammaga yoqimli ishtaha. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.